Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Essalatu vesselamu ala Resulillah. Ma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Mehriban Rabbimiz Allah'a hamd. Resulümüz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat selamlarımızla yürleyemiz. Siz azizler bilen gene didar kuruş bilgeliğimiz için Allah'a tekrar şükürler kılamız. Allah Teala bugünkü sohbetimizi özü menfaatli kılsın. Öyleymen ki bugünkü sohbetimiz hem dünya ve ahiretimiz için manfaatli bo'ladi deb umid qilamiz. Albatta Alloh taolo tomonidan berilgan ne'matlarning hisobi yo'q. Agar bu ne'matlarni sanasak, sanoqson tugaydi, ammo uning ne'matlari tugamaydi. Ba'zi ne'matlar bor, uni inson xarid qilishi mumkin, boshqalardan qarzga, nasiyaga olish mumkin. Ammo ba'zi ne'matlar borki, uni birov na qarzga beradi, na nasiyaga beradi va u ne'matlardan faqat bir marotaba berilishi haqida ham hammamizga xabarlar kelgan. İnsonga Rabbimiz tomonidan ato qilingan ne'matlarning eng ulug'laridan biri bu vaqt ne'mati. Har bir narsaga ilm o'qish uchun ham vaqt kerak. Insonni hayoti mazmunli o'tish uchun ham vaqt kerak. Inson hayotda biror bir muvaffaqiyatga erish uchun ham albatta vaqt kerak. Anglagan bo'lsangiz, bu nechog'liq qadrli ne'mat ekanligini sizlarga bayon qilish maqsadida bugun vaqtni, umrni qadri haqida inshaalloh siz azizlarga yetkazishni niyat qilganmiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mavzusini yanada kengroq siz azizlarga yetkazish maqsadida Toshkent shahar Olmazor tumani Imom at-Termiziy jome masjidi imom xatibi ustoz Yahyo Domla Abdurahmonovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Domla, xush kelibsiz. Siz bilan ko'rishib turganligimizdan bag'oyat mamnunmiz. Domla, biz yaxshi bilamizki, insoniyat hayotida haqiqatda ne'matlar juda ham ko'p, lekin aynan vaqt ne'mati bu inson uchun qadrli. Oilada, jamiyatda, umuman inson hayotda o'zini o'rnini topishi uchun vaqtdan unumli foydalanish zarur bo'ladi. Bu siz sira iloji yo'q. Chunki har bir o'tgan vaqt ortga qaytmaydi. Go'yoki bir oqayotgan suv hech qachon orqaga qarab oqishligi bu mavhum narsa. Demak, vaqt ham xuddi shunday. Vaqt o'zinikini oladi degan xalqda ham mana shunday iboralar bor. Sizga ilk savolimiz quyidagicha bo'ladiki, dinimiz manbalarida, Qur'oni Karim va hadis shariflarda aynan vaqtni qadrlash borasida qanday ko'rsatmalar kelgan, mana shu haqida suhbatlashsak. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Haqiqatda qozonlar yuqorida aytganingizdek, ne'matlar ko'p. Buni Qur'on sunnat orqali bilamiz. Ana shu ne'matlardan biri vaqt. Alloh taolo bu vaqtni biz unumli foydalanishimiz uchun hatto qasam ichgan. Qur'onning bir qancha suralarining avvalida Alloh taolo qasam ichadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim val fajri va layalin ashr. Tonga va 10 kunga yoki bo'lmasa washamsi va layli va duha va asr bir qancha suralarda Alloh taolo vaqt bilan qasam ichadi. Mufassirlarimiz aytadiki, Alloh Qur'onda nima bilan qasam ichgan bo'lsa, o'sha insoniyat uchun muhim masala bo'lgan uchun qasam ichadi. Alloh taolo har bir narsaga qasam ichmaydi deydi. Demak, Qur'onda hatto qasam ichilgan masalalardan bittasi bu vaqt. Alloh taolo Qur'oni Karimda ana shu berilgan vaqtni chegarasi borligini ham ishora qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. İnne kulle şeyin halaknahu bi qadar. Alloh taolo aytadiki, biz hamma narsani miqdori bilan, qadari bilan yaratganmiz. Bir ma'noda mufassirlar qadar desa, ikkinchi bir ma'noda o'lchov. Har qanday mavjudot, har qanday mahluqotni haddi bor, chegarasi bor. Xuddi shuningdek, bizni berilgan vaqtimizni ham chegarasi bor. Alloh boshqa bir oyatda yana vaqt borasida aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim va likulli ummatin ajal. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ Ey bandalarım, bilinglar dedi. Men sizlarga ne'matlarim ichida eng buyugi bo'lgan, u bilan inson bu dunyoda ham oxiratda ham baxtli bo'lishiga omil bo'ladigan vaqtni cheklab berdim. O'sha vaqt kelsa, ya'ni o'lim soati keladigan bo'lsa, bir soat oldinga ham, keyinga ham surilmaydi. Bu nima desa, bu oyat ham bizni vaqtdan unumli foydalanishimizga ishora bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga Qur'onda ko'p zarbu masallar bor. Ana shu zarbu masallardan bittasi insonning umri. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa darib lahum mathalal hayatid dunya kama in anzalnahu minas samaa fahtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadir. Sadaqallahu alazim. Alloh taolo insonni hayotini osmondan tushayotgan yomg'irga o'xshatadi. Yomg'ir tushdi, yerni obod qildi. U yerdan ko'kat chiqadi, daraxt o'sadi, har xil narsalar o'sadi.
nashot davri keladi. Lekin vaqt kelib, o'sha narsalar quriy boshlaydi va bir kun bir shamol bilan ular yo'qqa aylanadi. Insonning umrini, bandalarining umrini shunga o'xshatdi, deyapti Alloh taolo. Ki yoshlik, nashot davri bor va keksalik davri bor. Bu vaqtlardan unumli foydalansin degan ma'noda bu oyatni ishora qiladi. Yana bir misol keltiradigan bo'lsak, Alloh Qur'onda sizni bizni infoq qilishga chaqirar ekan aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. يعني سلرجة أولم كيلد يا رب بمر مدة منجا وقت بير. من يخشى عمل لر قوالي صالح لر دم بولي صدقات لر إنفاق لر قوالي دي دكان كن كم استن عالدن. هر بر دقيقين كنين ساعتين غنيمة بلجند دكان معنا ده الله تعالى إشارة قلد. پیغمبر صلى الله عليه وسلم أول لرجة بر صحابة كيلد. يا رسول الله أي الناس خير. Ya Rasulullah, insanların en yaxşısı kim? Deyirlerdi. Men tala umruhu ve hasuna ameluhu. Şimdi insan yaxşı ki, onun umru uzak olsa, amelleri güzel olsa. Demek bu hadiste hem, evvela umrunun uzaklığı hem bir nimet, lakin o şu uzak umrunu bir fayda utkuzmazlık. Ameli güzel oluşluk. Biz yurtumuz barası yaparırken biz fakirlerini betalemiz. Çünkü bizim ecdadlarımız, berçe cebhede, o dini yöneliş olsun, dünyavi yöneliş olsun, peş kadın. İmam Buhari'nin bütün dünya tan aladı, kitapları okuladı. İmam-ül Merganani fiqh barası özlerini tanıttılar. Nasafiler, Tirmiziler, tafsir bayası da Samarkandiler. Ya ki bu mesela dünyayı bilimde eğitildiğim bu sek, İbn Sina bütün dünyaya tibbiyatı korsatı verdiler. Ben ne için bunlarına misal keltiriyorum ben? Bu ecdadlarımız Kur'an ve sünnetten tahsirlenip, vaktini kadir yetkerlik için şu makam yetişti. Bugün onların eserleri hala hemen yurtumuzda bütün dünyada okuluyordu. Ularının nomları zikir qilinyapti. Nima uchun desa, vaqtdan foydalangan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارِ U daima faaliyet ko'rsatib turuvchi quyosh ve oyni ham sizlarga bo'yin sindirdi. Yana kecha ve kunduzni sizlarga bo'yin sindirdi. İbrahim surasi 33. ayet. Allah subhanahu wa ta'ala özünü Kur'an-ı Azim'in şende A'udhu billahi mineşşeytanirracim Ve'l-leyli izâ yağışa Ve'l-nehâri izâ tecellâ Sadakallahul azim Âlemlerini öz zulmetine doldurup geliyetken keçe bilen kasem dedi. Ve yarışıp çıkayetken kündüz bilen kasem deyip Allah keçe bilen kündüzge kasem içedi. Keçe bilen kündüzne elmeşliği elbette insanın ömrü insonning hayoti hisoblanadi. Hushyor odam albatta o'zining umrini, hayotini, vaqtini qadrini yetadi va Allohning ulug' ne'mati ekanligini bilib, har bir vaqtidan g'animat bilib, har bir vaqtini sarhisob qilib, yaxshi solih amallar bilan o'tkazishlikka harakat qiladi. Ibn Mas'ud roziyallohu ta'ala anhu aytadilarki, "Mening eng pushoymon bo'ladigan narsam shu bo'ladiki, bugünkü ötedirgen ömrümde amalimni ziyoda bo'lmaganligidan shunday pushaymon bo'laman dedilar. Hazreti Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu her gün kechalari o'zlarini muhosaba qilib boshlarini yostiqqa qo'yish paytlarida men qanday yaxshi amal qildim-u qanday yomon ishlar qildim deb har kecha Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'zlarini sarhisob qilar ekan. Biz ham azizlar mana ömrimiz o'tib boryapti. Hayotimiz davom qilyapti. Mana shunday har bir kunimizni g'animat bilib, sarhisob qiladirgan bo'lsak, Alloh suv bilan bizni solih amallar qilishlikni o'zi nasib qilib qo'yadi. Shuning uchun ulug'lardan bir hikoya keladiki, bir podshoh bir bog' yaratgan ekan. Shu darajada go'zal qilib yaratganki, har bir daraxtni atrofini qasr qilib, xona qilib aylantirib qo'yibdi. Va katta bir qasr bo'lgan. Qasrda shunday mevalar, shunday daraxtlar bor, bir-biridan go'zal, bir-biridan shirin. Keyin podshoh bir fuqarosini chaqirib,
Mana shu bog'ga kirasan, har bir xonada chiroyli mevalar bor. Chiroyli daraxtlar bor. Shu daraxtlarni mevalardan to'ldirib, mana shu savatni to'ldirib chiqadirgan bo'lsang, senga mukofot beraman. Lekin bir sharti bor. Bir kirgan xonanga qaytib kirmaysan deb bir fuqarosini shu bog'ga kirizib yuboradi. Haligi fuqaro kirib bog'ni bir xonasini eshigini ochsa, yaxshi mevalar pishib turibdi, daraxt go'zal, meva undan ham chiroyli, shirin. Narigi xonadan to'ldiraman deb narigi xonasini ochsa, u xonadagi meva oldingida ham shirin, oldingida ham go'zal. Narigisidan to'ldiraman, narigisidan to'ldiraman deb bir xator ochib ko'rib boraversa, oxirgi bir xonada faqat daraxtning o'zi turibdi-yu, mevasi yo'q, quruq holatinda. Endi yanada xonaga kiraman desa, boshqa xona yo'q. Iziga qaytaman desa, podshoh shart qilgan bir kirgan xonanga qaytib kirmaysan deb. Endi chiqib ketaman desa, savatda narsa yo'q. Hech nima termagan, olmagan, savat to'lmagan. Qanday podshohning yuziga qarayman deb sharmanda bo'lib qasrdan chiqqan ekan. Ulamolarimiz aytadilarki, mana shu qasr sening bilan mening hayotim. Ana shu podshoh yer u osmonni yaratgan Parvardigor. Ana shu fuqaro sen bilan men. Alloh taolo sen bilan menga shunday buyruq qildiki, mana shu dunyoda har bir berilgan kun 24 soat yaxshi solih amallarni bajarib, nomoy amolingni solih amallarga to'ldirib, qiyomat kuni meni huzurimga kelsang, senga jannatni mukofot qilib beraman degan va'dasi bor edi. Lekin banda g'aflatda yurib, bugun qilaman yaxshi ishlarni, ertaga qilaman, indinga qilaman, nafaqaga chiqqandan keyin qilaman, farzandimni uylantirgandan keyin qilaman, keyroq qilaman deb kechga surib, kechga surib, oxiri haligi quruq holda turgan daraxt bu ajal edi, o'lim edi. O'lim birdan sizdan bizdan so'ramasdan ajal kelib qoladi-yu, namoy amolimizda solih amallar yo'q bo'ladirgan bo'lsa, Allohning huzuriga borganda siz bilan biz sharmanda bo'lib qolishligimiz ehtimoli bor ekan. Alloh taolo o'z payg'ambarlariga bu ulug' vazifani aqlan hamda jismonan kuchga to'lgan yoshlik chog'larida in'om qilgan. Shuningdek, olimlarga ham ilm asosan yoshlik chog'larida berilgan. Hadis sharifdan. Har bir insonni o'sha bosqichma bosqich bosib o'tadigan ilm olish tartiblaridan chiqib qolishi bilan yoki odob axloq borasida yo biror bir inson hunar egallashida erinchoqligi, goho dangasaligi sababli vaqtni isrof qilish holatlariga duch kelamiz. Mening navbatdagi savolim quyidagicha bo'lardiki, vaqtni isrof qilish bu ulkan gunohlardan biri. Buni hamma birdek e'tirof qiladi. Chunki manbalarda kelishida vaqt bu qilich kabidir. Agar kesmasang, u seni burdalab chopib tashlaydi, maydalab tashlaydi. Ya'ni o'zini o'sha kuchini o'tkazib, seni ko'p yaxshi amallardan bebahra qiladi deydi. Umuman dinimizda vaqtni isrof qilish qanday qoralanadi? Mana shu haqida ham aytib o'tsangiz. Yoshlarda ham, erkak ayollarda ham shunaqa bir hayotda dushman bo'lgan bir o'y bor. Hali yoshman degan. U namoz o'qish bo'lsin, ibodat qilish bo'lsin, mahallaga yordami yetadigan bo'lsin, jamiyatga foydasi yetadigan bo'lsin, hali men yoshman degan aldo bizani hayotda aldab qo'yadi. Nima sabab bunga desa, chunki bu dunyo to'liq mukofot dunyosi emas. Ya'ni biz savob ish qilsak, darro mukofotlanavermaymiz. Xato qilsak, darro jazolanmaymiz. Alloh Qur'onda nima deydi? A'udhu billahi minash shaytonir rojim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Ana shu mukofot, yaxshilik va yomonlikka bo'ladigan mukofot yoki jazo bu dunyoda to'liq bo'lmaydi. Ana shundan inson shaytoniy vasvasa bilan, "Ha, yashayapman-ku, mana yaxshilik qilmasam ham umrim o'tayapti-ku, demang, hali yoshim bor" degan ma'noda aldanib qoladi va natijada bir pasta keksalik yoshiga yetib qoladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida ham, Alloh taolo Qur'oni Karimda ham 40 yoshdan keyin insonda endi sekinlik bilan keksalik davri boshlanib, erinchoqlik paydo bo'ladi. Natijada yoshligida o'qolmagan namozlarini yoki yoshligida mukammal o'qolaydigan namozlarini endi keksalik sababi bilan to'liq qila olmay qoladi.
Roza tutay desa bemorlik kelib qoladi. Haj qilay desa kuchim yetmaydi degan bo'lib qoladi. Infoq qilay desa endi keksa bo'lib kasb qilmaydi, dunyo topa olmaydi. Shu uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir isrof harom deganlar. Biz isrof deganda faqat hali ro'zg'orimizdagi yeb ichadigan yoki kiyinadigan narsamiz emas. Vaqt ham o'sha narsaga kiradi. Demak, isrofimiz gunohmi? Xalqimizda bir gap bor. Nimani xor qilsang, shunga zor bo'lasan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hali 5 narsani 5 narsadan oldin g'animat bilinglar degan hadislari bor mashhur. Yoshlikni keksalikdan oldin g'animat bilinglar deb hadisda ishora qiladilar. Chunki yana aytamiz, keksalik xolimizmi, xolamaymizmi? U ming sport bilan shug'ullangan taqdirimizda ham o'zini kuchini ko'rsatadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keksalik bir dardki, uni shifosi yo'q deganlar. Ana shu ma'noda o'zimiz bu bir nasihat emas, eslatma o'laroq xalqimizga aytamizki, xususan yoshlarimiz, yosh yigitlarimiz, ukalarimiz, singillarimiz zinhor va zinhor bu orzu bilan, bu umid bilan aldanib qolmasinlar. Ulug'lar aytadiki, kimda kim hayotda buni nazar solsin, bir insonga foydasi yetmayaptimi, o'ziga bir yaxshilik keltirmayaptimi, oilasiga, jamiyatiga yaxshilik keltirmayaptimi, bilsinki Alloh undan yuz o'girgan. Nega? Allohga yaqinlashmagandan keyin, Alloh taolo unga yuz o'girgandan keyin u inson meni ishim shu to'g'ri, hayotim to'g'ri, yo'lim to'g'ri deb aldanib qoladi. Vaholanki Alloh taologa agar vaqtini qadrini bilib yaqinlashsa, Alloh uning vaqtiga ham baraka beradi. Misol uchun ulug'lardan, ajdodlarimizdan, Hanafi mazhabidagi buyuk olimlar yoki buyuk faqihlarimizning hayotini o'qisak, 35 yil, 40 yil hayot ko'rgan, lekin 100 dan ortiq kitoblar yozishgan. Sababi ular o'shani g'animatligini bilishgan. Ana shu ma'noda buni isrofining oqibati yomon bo'lishligini bir karra eslatamiz. Alloh rahmat qilsin, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini bir kuni bir tadbirga olib borish menga yuklatildi. Bir akamiz bilan bordik. 15 takam 7 da kelinglar deb va'dalashilgan ekan. Biz 6 yarimda bordik. Keyin haligi inson aytdiki, hazratni kelganimizni bildirib qo'yib, eshigini jiringlatib qo'yaylik dedi. Xo'p dedim. Eshigini jiringlatdilar. Kim dedilar? Shunaqa biz sizni tadbirga olib ketgani keldik. Bo'ldi, hozir chiqaman dedilar. Ishoning, biz ikkalamiz kelishib olib, bu savolni beramiz, bundoq deymiz, undoq deymiz deb tayyorlanib turibmiz. Foydalanib qolaylik deb. Lekin shunday eshikni ochar ekanlar, juda bir mahzunlik bilan, bir shijoat bilan chiqdilar deb bizni savolimiz ham unutilib ketdi. Nima uchun desangiz, kim meni eshigimni jiringlatdi dedilar. Haligi inson, men hazrat dedilar, siz bilasizmi dedilar, meni vaqtim o'g'irladi dedilar. Uzr hazrat, nima qildim dedilar. Men 15 takam 7 da dedim. Shu 15 takam 7 gacha butun dunyoda, xosatan O'zbekistondagi musulmonlarning savolga javob beraman men. Agar savollar tugasa kitob tarjima qilaman. Siz keldingiz, sizni kutmasin deb o'sha ishlarimni tashab chiqdim. Siz meni vaqtimni yedingiz deb qattiq-qattiq gapni gapirdilar. Aslida bu bizga dars bo'ldi. Qarang, 15 daqiqa vaqtni yedingiz deyaptilar. Ya'ni befoyda o'tkazib qo'yatimman degan ma'noda bizga dakka qildilar. Shu uchun Qur'on va sunnatdan va ulug'larning hayotidan o'rganar ekanmiz. Kimki vaqtdan unumli foydalansa, ikki dunyoda ham nomi o'chmaydi. Bu dunyoda ham, oxiratda ham. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا U eslatma olmoqchi yoki shukr qilmoqchi bo'lgan kishilar uchun kecha va kunduzni bir-biriga o'rinbosar qilib qo'ygan zot. Furqon surasi 62-oyat. Biz bu dunyoda yashar ekanmiz, bu dunyo bir vaqtincha dunyo ekanligini anglab yetishimiz kerak. Inson o'zining qisqa umri davomida yaxshi, savobli, fazilatli, Alloh taolo rozi bo'ladigan amallarni qilib, gunoh bo'ladigan yomon ishlardan, yomon amallardan saqlanishi kerak bo'ladi. Demak, qaraydigan bo'lsak, inson Alloh taolo bergan umr ne'matiga yaxshi amallarni qilib, shukrligini ado qilish kerak bo'lar ekan. Bugungi kunda global zamonda yashayotgan ekanmiz, inson o'zining har bir daqiqalariga, har bir soatlariga e'tibor qaratish kerak bo'ladi. Asosan bugungi kunning yoshlari o'zlarining yoshligi, vaqtlarini qanday o'tkazayotganligini bir e'tibor berib qarashligi zarur bo'ladi. Hozirgi kunda
Yaşlar ilim fen bilen, vaxtlarını mana şunday yaxşı amellerge, kasb-hunar o'rganishga qaratish kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam kishi islomining go'zalligi foydasiz narsalarni tark qilishida dedi. Ya'ni bu hadisdan biz tushunamizki, inson o'zining vaqtini foydasiz narsalarga sarflamasligi kerak bo'ladi. Mana shunday hozirgi bir internet tarmoqlari juda taraqqiy topgan, juda rivojlangan bir zamonda yashayapmizki, bazı paytda qaraydigan bo'lsak, bazı yoshlarning vaqtlari ana shu ijtimoiy tarmoqlarda vaqtlarini o'tkazishlik bilan o'tib ketyapti. Mana shuni bir misol tariqasida keltiramizki, inson agar bir kunda 24 soatning ichida deylik 3 soatini mana shu ijtimoiy tarmoqlarda foydasiz narsalar bilan vaqtini o'tkazadigan bo'lsa, inson o'rtacha umr ko'radigan bo'lsa, bir 70 yil yashaydigan bo'lsa, ana shuning bir 7-8 yilini ana shunday bir foydasiz narsalarga sarflagan hisoblanar ekan. Hasan Basri rahimahulloh aytadilarki, ey odam bolasi, sening umring kunlardan iborat. Qachonki sening bir kuning o'tsa, umringning ba'zisi ketdi degan ekan. Tanvirul Havoli kitobida yuqoridagi kishi islomning go'zalligi foydasiz narsalarni tark qilishi degan hadisga yozgan sharhida Hamza Kinoniy degan bir olim rahimahulloh aytadilarki, mana shu hadisga amal qilish islomning 3dan 1iga amal qilish hisoblanadi deb ham keltirgan ekan. Demak, biz odam bolasi asosan yosh yigitlar, yoshlar o'zlarining vaqtlarini qanday o'tkazayotganligiga e'tibor qaratish kerak bo'lar ekan. Beş narsadan aldın, beş narsani g'animat bil. Keksalikdan aldın yoshlikni, betoblikdan aldın salomatlikni, faqrlikdan aldın boylikni, bandlikdan aldın bo'sh vaqtingni, o'limingdan aldın tiriklikni. Hadisi sharifdan. Vaqtni qadrlagan inson dunyo va oxirat yaxshiliklarga umid bog'lasa bo'ladi. Lekin vaqtni qadrini bilmagan, uni isrofiga yo'l qo'ygan kishilar esa bugungi kunda ham tez fursatda o'tib ketadigan umrni naqadar qanchalik kegin qadrlasalar foydasi bo'lmaydi. Isrof qilingan vaqtni albatta bu yaratganning huzurida ham javobi og'ir bo'ladi. Chunki Alloh taolo "Thumma latus'alunna yawma idin anin na'im" har bir ne'mat haqida so'ralasizlar hali deganda albatta biz vaqt ham oliy ne'mat deb ko'rsatuvimizdan avvalda ham aytdik. Demak, buni qadrlamagan insonni Alloh taolo turli xil og'ir holatlarga solib qo'yishi ham albatta hayotimizda hammamiz guvoh bo'lib kelayotgan holatlar. Meni hozir bir narsa yodimga tushdi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Amir al-Mu'minin shunday bir katta davlat rahbari bo'lishiga qaramasdan u kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning suyukli, shijoatli sahobalaridan birlari. Har kuni o'zlariga bir savol berardilar. Bugun men yaratgan Robbim uchun, ya'ni Alloh uchun nima ish qildim degan savolda, balki shu savollari ortidanmi Umarul Adil haq bilan botilni o'rtasini farqlab beruvchi mana shunday ulug' maqomga, martabaga erishganlar shunday. Umuman olganda bir insonni erta tongga ottirdi. Tongi, kuni, tuni qanday bo'lish kerak? Mana shu haqida bizlarga bir suhbat qilsangiz. Bu borada Alloh taolo Qur'oni Karimda ishora qilib aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va taqu yawman turja'una fihi ila Alloh, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Ey bandalarim, menga qaytadigan kundan qo'rqinglar. Ya'ni vaqtingizda shunday bilinglarki, menga qaytasizlar. U kunda nima bo'ladi? Har bir nafs, erkak, ayol, yosh, qari qilgan amali to'liqligicha beriladi. Ularga zulm qilinmaydi. Bu degani, yaxshi bo'lsa, yaxshi mukofoti, yomon bo'lsa, unga nisbatan jazo bo'ladi. Men bir hayotiy misol keltiraman. Mana yaqinda Alloh taolo butun dunyoni, xususan yurtimizni bu balosidan asrasin. Bir necha yil avval bir kasallik tarqaldi. Covid degan kasallik. Ko'pchiligimiz shu kasallik bilan kasallandi. Shular qatorida men ham shu kasal bilan kasallanib shifoxonada yotganimda bir narsaga ko'rdim.
emin bo'ldim. Odamlar bir-bir bilan gaplashmay qo'ydi. Nega? Qur'on o'qiydi, qo'lida tasbih. Qur'on o'qishni bilmagan odam quloqiga Qur'onni qo'yib yotdi. Ko'rsangiz namoz o'qigan, zikr qilgan, ortiqcha gap yo'q. Nima uchun? Bildi u. Bu kasallik uni olib ketishi mumkin. Ya'ni o'lishi mumkin, og'ir yotibdi. Endi o'tib qolsa bu dunyodan bo'ldi. Hech bu yog'iga qaraydigan bo'lsa, ortiga qaraydigan bo'lsa ko'p yaxshi ishlar qila olmagan. Qarzlari qolib ketgan, qazolari qolib ketgan namozda yoki ro'zalarda qaradiki imkoniyat yo'q. Nafas tomoqqa kelyapti, xalqimga kelyapti. Qarasam biror bir inson bema'ni narsalar bilan, g'ibbat yoki nimadirlar bilan vaqtini o'tkazmayapti. Hammani qo'lida tasbih Qur'on. Men aytmoqchi bo'lgan narsa, biz Qur'onda bir necha oyatda afala taqilun, afala yatafakkarun yoki tatafakkarun degan oyatlar o'qiymiz. Aql o'rtmaysizlarmi, tafakkur qilmaysizlarmi deydi. Biz oqillarmiz, ya'ni alhamdulillah. Oqil o'laroq biz vaqtni g'animat bilishimiz uchun boshimizga bir kasal kelish shartmi degan savol tug'iladi. Ya'ni bir xudo ko'rsatmasin avtohalokatmi yo bir dard bilan chalinib qolishimiz shartmi degan savol tug'iladi. Lekin o'sha vaqtda men insonlarni ko'rdimda Alloh taolo mehribonligi bilan vaqtni qadrini bizga o'shanda yana bir karra ko'rsatib qo'ydi. Ana shu ma'noda bu ham bizning hayotimizdan bir misol. Endi musulmon kishi dunyoda go'yoki bir talaba. Hammamiz talabamiz. Talaba o'qib yuradida bir kun imtihon topshirishini biladi. O'sha imtihondan yiqilmasligi uchun ota-onasini, oilasini, yaqinlarini oldida sharmanda bo'lmasligi uchun tinimsiz o'qiydi. Musulmon kishini ham bir kuni oxiratda hisob-kitob borligiga ishonib yashaydi. 50 yil yashar, 70 yil yashar, 100 yil yashar, lekin bitta katta imtihon kutib turganini biladi. Ana shunday ekan musulmon doimo vaqtini foyda bilan o'tkazadi. Birovga foyda bera olmagan taqdirda zarar ham qilmaydi. Shuning uchun g'arbga borsangiz ham, sharqqa borsangiz ham, qaysi qitaga borsangiz ham musulmonlardan g'ayrimusulmonlar bu borada ibratlanadi. Chunki ular Allohning amrini qilyapti. Ana shu ma'noda Nuh alayhissalom bilamizki, insoniyat tarixida Odam alayhissalomdan keyin eng ko'p umr ko'rgan inson hisoblanadi. Odam alayhissalom 1000 yil umr ko'rgan bo'lsa-da, Nuh alayhissalom Qur'on bilan aytilganda 950 yil umr ko'rdi. Qissasul Anbiya kitobida keladi. O'lim farishtasi keldi. "Ey Nuh, umring tugadi." deganda quyoshda turgan ekanlar. Yonlarida daraxt turgan ekan. Shunda o'lim farishtasiga aytdiki, "Men shu daraxt soyasiga o'tib olay, ruxsat bersang." dedilar. "Mayli," dedi. Bir qadam qo'ydilar, daraxtning soyasiga o'tdilar. O'lim farishtasiga aytdilarki, "Meni umrim quyoshdan soyaga o'tgancha davr bo'ldi." 950 yil umrni bir qadam quyoshdan soyaga o'tish bilan taqqosladilar. Biz bugun statistik ma'lumot bilan aytadigan bo'lsak, rosa katta umr 60 bilan 70 oralig'i bo'lib qoldi. 100 ga kirish nodir bo'lib qoldi. Biz shunday davrda vaqtimizni endi bekor o'tkazishligimiz bu bizga to'g'ri kelmaydigan sifat hisoblanadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Sadaqallahu al-azim. Sonra ana o'sha kunda qiyomatda albatta sizlarga ato etilgan barcha ne'matlar to'g'risida so'roq qilinursiz. Takosur surasi 8-oyat. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam muborak hadisi shariflarida ni'matani mag'bunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh deb qo'yganlar. Ikki ne'mat bor. Hanuz ummatim har ikkala ne'matni qadriga yetmaydi dedilar. U sihhat salomatligu insoniyat uchun bo'sh vaqt. Insonga sihhat, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik alohida ne'mat bilan birga insonga berilgan vaqt, bo'sh vaqtdan unumli foydalanishlik. Bugun har bir inson o'zini o'tkazgan umrini, yoshi nechaga kelishligidan qat'i nazar, shuncha umr o'tibdi, shunda qancha bir savoblik ishlar qildim. Elga, yurtimizga, xalqimga, vatanimga, dinimga, ota-onamga, oilamga nima ishlar qildim degan fikr, tafakkur qilishlik bu har birimiz uchun eng katta bir dolzarb bo'lib turgan masala ekan.
insonga berilgan yoshlik, insonga berilgan mol-u dunyo, insonga berilgan obro'-e'tibor bu narsalar haqida hali Alloh jalla va aloning huzurida javob berishligimizni payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam muborak hadislarda bayon qilganlar. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haromik, va sihhataka qabla saqomik, va ghinaka qabla faqrik, va farog'aka qabla shug'lik, va hayotaka qabla mavtik deb qo'ydilar. 5 narsani g'animat biling, sizga 5 narsa kelishligidan avval. Birinchi navbatdagi sihhataka qabla saqomik. Alloh bergan sihhat salomatlikni sizga bir kasallik kelishligidan oldin g'animat biling. Salomatchiligingiz vaqtida yaxshi ishlar qilishlikka ulguring, harakat qiling. Va shababaka qabla haromik, yosh davringizni, yoshligingizni g'animat bilingki, siz bir keksa bo'lib, moysafid bo'lib, yoshingiz katta bo'lib, biror bir ishga imkoniyat topa olmaydigan kun kelishligidan avval yoshligidagi yaxshi ishlarni qilishlikka Allohdan bir imkon so'rang, shuni g'animat biling. Va g'inaka qabla faqrik dedilar. Boylikni g'animat biling, sizga bir muhtojlik, kambag'allik, xorlik kelishligidan avval. Alloh bergan mol-u dunyoni inson Xudo bergan vaqtida yetim yesirlarga, kambag'al miskinlarga, qavmi qarindoshlarga, aka-uka, opa-singillarga, eng avval ota-onalarga Alloh bergan mol-u dunyoni sarf qilib olishlik bugun boy badavlat bo'lib turgan boylar uchun eng katta bir ne'mat ekan. Va farog'aka qobla shug'lik dedilar. Siz bo'sh vaqtingizni g'animat biling, sizga bir narsaga mashg'ul bo'lishligingizdan avval. Bo'sh vaqtlarda inson imkon qadar yaxshi ishlarni qilib qolsin. O'zidan o'zgalarga foyda keltiradigan, oxiratini obodligiga, dunyosini obodligi uchun qiladigan yaxshi ishlar bilan band bo'lsinki, inson yomon ishlarga band bo'lib qolmasin. Alloh o'zi saqlasin. Va hayotaka qobla mavtik, siz hayotingizni g'animat biling dunyodan o'tishlikdan avval, ya'ni o'limdan avval hayotni g'animat bilib qoling deb nasihat qildilar. Biz bugun imkon qadar Alloh bergan umrdan manfaat topishligimiz uchun, Xudo bergan vaqtlardan unumli foydalanishligimiz uchun Xudodan so'ramoqligimiz lozim ekanki, Alloh kunimi, soatimi, vaqtlarimi menga barakotli qilgin. Barakali vaqtlarda barakotli ishlar ham dunyoligimi obodligiga, ham oxiratimi obodligiga sabab bo'ladigan go'zal amal-i solihlar qilishlikni Alloh menga nasib qilgin deb so'rashlik biz uchun lozim. Subh uyqusin ulki aylar tark, rizqu rozin o'ziga tosh ko'rgay. Ulki g'aflatdan etdi navmi sabuh, bu sharaf nimagarki tush ko'rgay. Ya'ni kimki tongi uyquni tark qilib, saharlarni bedorlikda qarshilasa, rizq rozini o'ziga zaxira qilgan bo'ladi. Aksincha, tongni g'aflat uyqusida o'tkazgan bandalar bu sharafli ne'matni tushlarida ko'radilar, xolos. Alisher Navoiy. Bir insonni o'sha 60 yil umr deymiz-ku, lekin tafakkur bilan o'tadigan umr qancha? Yoki bir so'z meni e'tiborimni tortdi shu suhbatimizda. Aynan bugun inson o'sha amallarni bajarayotganda hali erta, hali bajaraman, hali ulguraman degan so'zda hech kimni qo'lida bir hujjati yo'qki, biror bir hujjatda ham insonni faqat tavallud topgan kunigina yoziladi. Uni insonni qachon, qayerda, qay holatda omonatni topshirishi bu bizlarga mavhum ish ekan. Shunday ekan, bu ham albatta bu hozir yuqorida aytilgan oyatlarga muvofiq hamisha tayyor turishga harakat qilish, ya'ni hech bo'lmaganda bir yaxshilik ulashib qolish, hech bo'lmaganda bir insonga yaxshi muomala ulashib qolishni o'zi ham bir sadaqa, inshaalloh vaqtdan unumli foydalanishga sabab bo'ladi, umid qilamiz. Biror bir inson vafot etgandagina biroz mahsullik, uni dafni o'tgandan keyin o'zimizni ishimiz bilan mashg'ul bo'lamiz. Bu yaxshi. Agar yaxshilik bilan davom etsa. Keksayu yoshga, erkagu ayolga, umuman har bir mo'minman, musulmonman degan mana shu da'voda bo'lgan yurtdoshlarimizga tavsiyalaringiz va
o'rni kelganda nasihat maslahatlaringiz uchun. Haqiqatda bugun bu dunyo siz uchun ibrat dunyosi. Qur'onning birinchi oyatini eslaydigan bo'lsak, Iqro, o'qi dedi. Boshqa oyatlarda ana shu o'qigan insonlarning dunyodagi martabasi haqida aytiladi, oxiratda ham. Demak, bugun biz yoshlarga eslatmamiz shundan iboratki, vaqtingiz bo'ldimi, ilm bilan mashg'ul bo'ling. Bu ilm bilan mashg'ul bo'lishingiz nafaqat o'zingizga, ota-onangizga, oilangizga va jamiyatingizga foyda keltiradi. Yaqinda xabaringiz bor, xizmat safari bilan Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'ldik. Qisqa muddatda bir necha shtatlarga bordik. Men shunda o'zimga birini ko'rib fikr qilib, birini ko'rib shukr qilib deganda men fikr o'zimga bir ibrat top keldim. Qachon samolyotda bir shtatdan ikkinchi bir shtatga o'tgan bo'lsak, yosh keksalar bilan uchdik. Aksar yosh keksa 70-80 dan oshganlarni ko'pini qo'lda kitob ko'rdim. Ba'zilarda esa bu bugungi zamonaviy chiqqan planshetlarni ko'rdim. Kitob o'qiganini tushundim endi, lekin planshetda belki bir kino ko'rib ketyapti men vaqtini o'tkazish uchun degan bir ma'noda nazar soldim yonimda o'tirgan keksa o'sha fuqaroni. Domla qarasam maqola o'qib ketayotgan ekan. Juda ham keksa bo'lib qolgan. Bir-birini zo'rg'a suyab yuribdi. Keyin men aytdimki, bu inson shunday bir yoshdaki, bo'ldi men ishimni qilib bo'ldim, hayotimni kechirdim, endi rohat oladigan bir yoshdaman, deydigan yosh. Lekin hali u ilm bilan qiziqib yashayapti. Bu biz uchun ibrat bo'lish kerak. Endi keksalar aytadiki, biz yoshimiz o'tdi, yo'q, yosh o'tmadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam utlubul ilma minal mahdi ilalloh degan. To qabrgacha biz ilm o'rganamiz va o'rgatamiz. Ana shu ma'noda yoshlarga aytadigan gapimiz shuki, siz, biz, men ham siz ham shunday bir tasavvurda bo'lingki, bir oydan keyin ustozimiz aytdiki, yillik o'quv tugaydi, imtihon bo'lasan. Ana shu imtihonni sanasini kunini aytgan vaqtida talaba bo'lsak, o'rtog'imiz bilan gaplashmaymiz, telefonni o'ynamaymiz, ortiqcha harakat qilmaymiz, nimaga? Muddat qisqa qolgan. Tezroq tayyorlanish kerak imtihondan yiqilmaslik uchun. Musulmon ana shunday yashaydi. Yuqorida aytdingiz-u, qachon dunyodan o'tishi Alloh biladi. Besh narsadan bittasi inson qachon va qayerda o'lishini bilmaydi. Shunda ekan aql musulmon kishi qachon o'tishini bilmas ekan, demak har bir daqiqasini imtihon topshirmoqchi bo'lgan talaba kabi bo'lsa, inshaalloh bu hayotni go'zal, manfaatli, o'ziga ham o'zgalarga ham foydali o'tkazgan bo'ladi. Alloh barchalarimizni bu vaqtdan unumli foydalanib, faqat aytuvchilardan yoki eshituvchilardan emas, amalni ham Alloh nasib qilsin. Mamlakatga rahmat. Haqiqatda bugungi o'sha berilgan savollarga mazmunli javoblaringiz uchun va qimmatli vaqtingizni ayamasdan ko'rsatuvimizga tashrifingiz uchun alohida minnatdorchiligimizni izhor qilib qolamiz. Sizlarga ham rahmat. Bu ko'rsatuvni tashkil qilayotgan, xalqimizga chiroyli yetkazib berayotgan, xususan sizning faoliyatingizda ham ularning ham faoliyatida Alloh taolodan barakalar so'rab qolamiz. Aziz yurtdoshlar, bugun yana bir bor xonadoningiz mehmoni bo'lish baxtiga muvaffaq aylagan Allohga takror hamdlar aytamiz. Bugungi ko'rsatuvimizni Alloh taolo yurtdoshlarimizga, xalqimizga o'zi manfaatli qilsin. Haqiqatda berilgan oliy ne'matlar ichida eng qadrlisi, eng buyugi va insonga bir marotaba beriladigan vaqt ne'mati, umr ne'matini qadrini, qimmatini bilib, hayotimizni iymon, ixlos, e'tiqod bilan o'tkazishni Alloh barchamizga muvaffaq qilsin. Kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh.